Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Azizxon siz avtoolam kanalimiz. Hurmatli obunachilar, talablaringizga binoan Damas nazarbandini tanishtirib o'taman. Kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, like bosing, sizdan chiqmasin. Xato kamchiliklari bo'ldi, bular uchun hurmatli obunachilar sizlardan uzr so'rayman. Xato kamchiliklarni kechirgan holatda videoni boshlaymiz. Hurmatli obunachilar, mana kommentariyada qanaqa mashina kerak bo'lsa yozib qoldiring desam, Azizxon Damas narxlaridan ko'rsating deb sizlar. Mana Damas yilin ichi o'ke buni 2018-yil ishlab chiqarilgan, mashina narxini qancha aytasiz? Mana bu yerda tayyor ma'lumot bor ekan, ko'rsatib qo'ya qolaman. Uzr, o'xtob qoldi. Xo'p, mana Damas. 2018-yil ishlab chiqarilgan, o'ke telefon raqamlari 90-li 791 875. 8000 dollar narxi chiqyapti mashinaning. Xo'p. Moshinani 8000 dollar narxida ko'rsatdi. Baho qilishdimi aka buni? Baho qilishdimi? Qancha? Moshinani baho qilib turibdi. Xo'p. Cho'chqa damasiga qiziqqan obunachilarimiz uchun yili 2018 mashina, yangi Sastanasi mana ko'rib turibsizlar. 80 nomer degan, lekin mashinani probega 160 km yurgan xolos. 160 km aka hali Buxoroga ham bormagan dedilar, mana ko'rib turibsizlar. Damasga qiziqqan akalarimiz bemalol mana telefon qilib zakaz qila olasizlar. Akaning telefon nomerlarini yozib qoldiraman. Poylik bo'lmagan ha aka bu. Poyliklari narsalar bo'lmagan, chexollari mana. Assalomu alaykum. Aziz do'stlar, bu savdodan turadigan. Ikki oldin bilakchi bo'lgandi. Natijasi zo'r. Ikki oldin mana. Mana ikki oy oldingi holat mana shu edi. Tepadan olingan rasmi yo'qmi? Hozir mana hozir men sizga hozir yana tijodan ko'rsataman. Mana 17 dekabr mana sanalari bilan turibdi hozir. Mana 17 dekabrdagi holat sutishni boshlaganman. Omoshuvdagi hech ikkilamasi olaveringlar, foydasi bor. Achimaysizlar. Mashinaga magnetofonni o'rnatib qo'yilgan. Skorchlar mana mexanik, beshtalik. Ruchnoylar yangi, ko'rib turibsizlar. Mana ekan mashina ko'rib turibsizlar. O'zini zavodskoy kalpaklari mashinada turibdi. Mashina hali yangi. Mana salafonlar bilan turibdi. Bor yo'g'i 160 km yurgan. Bu narxi kelishilgan holatda hammasi. Balonlar ham mana ko'rib turibsizlar, yangi hali xizmatini qiladi. Mashinani narxini ko'rsatdim, o'zingizga telefon nomerlarini aytdim akani, bemalol narxini kelishingiz mumkin. Samozda polnesli ichki salonlarni ko'rinishi. Namas hali yangi. Oke, 8000 kam bor bu. Kelishasizlar narxini? Ha, 8000 kam bor, narxi kelishadi. Akaning telefon raqamlarini ana bu yerda yozib qo'ygan, ko'rsatdim. Bemalol mashinani zakaz qila olasizlar. Hurmatli obunachilar, mana navbatdagi damasimiz. Xo'p, 2018-yil ishlab chiqarilgan mashinaning narxini 8000 dollar aytishyapti. Mana bu yerda mana ma'lumotlarni ko'rsatib qo'ygan, akaning telefon raqamlari probek 25218. Xo'p, ko'rib turgan mana. Mashinani holatini ko'rib turibsizlar, kraskasi yo'q ekan. Xo'p. Petno, metno hech qayerdan narsasi yo'q deyotlar mashinani. Oynaklar polnisli shunga qilingan ekan, hamma oynaklar. Mana mashinani ko'rinishi. Bu yerga koja chexol qilib qo'yilgan. Xo'p. Lelonim qilingan mashinani mana ekan. Poliklari bor hammasi. Mashinada mana probek 25000 yurgan. Ko'rib turibsizlar. Magnetofonlar bor mashinada. Skorchlar mana, ruchnoylar hammasi ishlaydi. Mashina yangi hali mana. Damasga qiziqqan akalarimiz mana, pul toparlardan degan aytish uchun Damas narxlari bilan tanishtirib o'taman.
Mana Damas'ın polnisli ko'rinishi. Mana o'shani. Chiqdi ligrovkasi hammasini ko'rib turibsizlar. Bu balonlari yangi. Xizmatini qiladi. Qo'shnaga gaz balon o'rnatib qo'yilgan. Mana gaz balonlari ko'rsatsizlar, 65 talik balon qo'yilgan mashinada. 200 km bemalol yuraveradi mashina. Okay, buni baho qilishyaptimi? Qancha qilishdi? Ha, hali baho uncha bo'lgani yo'q-a. Xo'p. Qanchalarga bera olamiz, okay buni? So'rasiga qarab, narxini kelishasizlar o'zingiz-a. Xo'p. Not faqat naqdga ham yo'q, bundan ozgina ajdanasizni qilamiz mana ajdanasiz. Naqdga. Boshda mana ajdanaga sotilmas ekan, naqdga sotilar ekan, bemalol o'zingizni narxini kelishib olasizlar. Telefon raqam o'sha ishlaydi, okay? Telefon qilib bemalol narxini so'rayasizlar. Hurmatli obunachilar, mana navbatdagi damasimiz, xo'p. Mashinani 2018-yil ishlab chiqarilgan, ha? Mana bu yerda tayyor ma'lumoti bor ekan, ko'rsataman. Marka damas mana 6500 probeg yurgan. Xo'p, kuzov 18 a? 17 dekabr. 17 dekabrda chiqqan. Okay, telefon raqamlari mana. Ikkalasi ham ishlaydi, okay. Ikkala telefon raqamlari ham ishlaydi. Telefon qilib narxini kelishaverasizlar. Xo'p, 7700 atasiz, okay? 7700 bu kelishilgan holatda. Baho qildimi? 7300 ga berilmadi mashina. Ustiga yurganlarga xo'p, beriladi. Xo'p, kraskasi toza? Toza. Kraska toza. Balonlari mana yangi, hali xizmatini qiladi. Mana aka, Damas'ga qiziqqan akalarimiz. Aka, telefon raqamlarini ko'rsatdim, bemalol zakaz qilaverasizlar. Xo'p, lenovo bo'lmagan mashina, mana polik chexol qilinmagan. Mana probeglar hammasi ko'rib turibsizlar. Magnitofon o'rnatilgan mashinaga mana skorchda ko'rib tursam, mexanika, ruchnoylar hammasi ishlaydi. Mashinaga salafalarni qadab qo'yilgan. Chexollar narsaga kir bo'lmasligi uchun. Ishlaydi ligrovka hammasi. Damasdan ko'rsatinglar degan ekan uchun mana Damas narxlari. 7300 qilib bermabdi. Ustiga yurgan akalarimiz bemalol narxini kelishishi mumkin. Zavodskoy kalpaklari mana orqada turibdi, mashinaning kalpaklari o'ziniki. Mashinaga gaz o'rnatilmagan, ha? Okay. Mashinaga gaz o'rnatilmagan. Xo'p, mashina benzinda. Mana gaz balonlar o'rnatilmagan, ko'rib turibsizlar. Turish etillari ham hammasi gaykalargacha yangi turibdi mana mashinada. Ko'rib turibsizlar. Okay, telefon raqamlarini ko'rsataman. Mana bu yerda turibdi, kraskasi toza. Petno, metno, hech qayerda yo'q deyotlar. Mana shu nomerlarga telefon qilib, bemalol zakaz qilaverasizlar, kelishaverasizlar. Hurmatli obunachilar, mana navbatdagi Damas mashinasi. Xo'p, yilini nechidingiz? 97 ta, okay? 97-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, mashinaning narxini 3.5 ming aytasiz, ha? 3.5 ming dollar aytib turibdilar. Xo'p, 3.5 ming oz buni baho qilib turishibdi ekan, 3200 baho qilishyapti ekan, 3400 ga bo'lsa beraman dedilar. 3400 dan kami yo'q, ha, okay? Akanchatlik narxi o'sha 97-yil ishlab chiqarilgan. Buni oldingi rangi qizil bo'lganmi, okay? Mashinaning oldingi rangi, xo'p, qizil bo'lgan ekan, qaymoqrang svetga bo'yalgan mashina. Balonlari hali yangi. Mana ko'rib turibsizlar, normalni xizmatini qiladi. Mana aka, mashinani ko'rib turibsizlar. Polik chexollari bo'lgan, lenovlar bor mashinada. Xo'p, qilingan.
Ana skoshlar ko'rib turibsizlar, mexanika, magnitofonlar ishlaydi, ha? Ha, ishlaydi. Magnitofon ishlaydi. Probek qancha oka bunda? Probegini bilmayman, probek. Probek. Ko'rib turibsizlar. Xo'p, mashinani motor korobkasiga javob yo'q emaydi. Zand motorlarda ovoz bor. Zadni mo'sda ovoz bor, ha, bittasi zadni mo'sda, mashinani boshqa yo'q. Motorlarda ovoz narsasi yo'q, rasmati yo'q. Mashina yo'q. Mashina gaz, ha, oka. Mashinaga gaz o'rnatib qo'ygan, hurmatli obunachilar, mana mashinani polnisti ko'rinishini ko'rsataman. Mana mashinaga gaz bola o'rnatib qo'ygan 65 talik. Xo'p. Xaridorlar o'zi kelib turishdi mashinaga. Mana aka mashina. Sibinalari o'rnatib qo'yishlar, xolos. Telefon nomeringizni aytavering, aka. 4 97 67 67 67 10 10, ha? Telefon qilib bemalol zakaz qilaverasiz oladigan akalarimiz. Mana mashinani qo'yinishdi, ko'rinishi. Mana navbatdagi damasimiz, xo'p, 2011-yil ishlab chiqarilgan mashinaning narxini $5,700 deyotdilar. $5,700 bu kelishilgan holat ekan. Xo'p, mana mashinani kraskasi mana shu oldida, mana bu yerda ozgina kraskasi bor. I mashina orqada, mana orqa kirilar. Mana bu yerda kraskasi bor deyotdilar mashinani. Ko'rib turibsizlar. Mana shu yerda kraska bor, boshqa joyda kraska toza deyotdilar. Xo'p. Mana mashinani ko'rib turibsizlar, balonlari normal, hali xizmatini qiladi. U xadovlari hali joyida, bilasizlar, Damas. Normal bo'ladi, mana mashinani ko'rib turibsizlar. Salonlari magnitofonlar mashinaga o'rnatilgan. Gaz, ha, aka bu? Gaz. Gaz, xo'p. Bizda probek qancha aka bunda? 215 435 km yurgan, ha? Mashinani ko'rib turibsizlar, mana barlari bor, shunday ishlaydi, mana ko'rib turibsizlar. Nirolim qilingan, mana poliklari bor mashinani. Damas'ga qiziqqan akalarimiz uchun mana Damas. Mana orqa ko'rinishlari, sidenalar. Gaz o'rnatilgan, ha, aka bunga. Kameralarni ham o'rnatib qo'ygan mashinaga. Kameralar o'rnatilgan. Gaz balon, temir gaz o'rnatilgan, 65 talik balon. Motorlarda hech qanaqa nimasi yo'q, ha, aka bu ovozi. Zadni mo'shlari hammasi joyida. Mana magnitofonlarni ko'rib turibsizlar, Pioneer magnitofonlarni qo'yib qo'ygan mashinaga. Telefon nomeri zatvoring, aka. 99-897-21-22 99-897-21-22 telefon qilib bemalol narxini so'rayversizlar, kelishaverasizlar. Mana navbatdagi damasimiz, xo'p, 98-yil ishlab chiqarilgan, aka bu. 98-yil ishlab chiqarilgan mashinaning narxi qancha to's? 4800. 4800 deyapsizlar. Baho qildim buni? Qilishdi. Qancha qilishdi, aka? 4200 ga qo'ydim. 4200 ga bermadingiz. Ustiga yurganga berasiz. 4200 ga bermadilar, mashinani 4200 ustiga yursanglar narxini kelishasizlar. Xo'p, kraskasi qanaqa buni? Kraska. Kraska radnoy, ha, aka, bu kraskasi radnoy, mana shu kaltak qanaqa? Kaltak yemagan, ha, mashina? Kaltak yemagan. Mashina hech qanaqa kaltak bor lekin. Etib-etib petnoyda chaqachaqlari bor. Xo'p, balonlari normal, xizmatini qiladi. Xadovlari joyida, ha, hali. Joyida. Pul topgan mashina ham bor, aka? Liniyaga chiqqanmi? Yo'q, chiqmagan. Liniyaga chiqmagan, ha? O'zingizda bir qo'l mingan mashina. Mana mashinani ko'rib turibsizlar, stasiyanasi. Kraska radnoy, u hech qayerga kraska sochilmagan, etib-etib kraskasi bor deyotdilar. Xo'p. Mana aka. Xo'p. Polik sexol qilingan mashinani, mana nilonim bo'lgan, poliklar ko'rib turibsizlar. Xo'p, probek qancha?
194782 km o bir ko'rinmadi o'shanga. Xo'p, mana mashinada magnitofon yo'q, siz ko'rishda turibsiz. Motorlarda oz yo'q ha buni? Motorlarda hech qanaqa rasot yo'q. Qaroqqa zatnimiz hammasi zavodsku. Zavodsku. Yo'q. Mashinaga gaz bo'lgan o'rnatilgan. Ye, benzinda yurgan ha? Mashinaga uzr so'rayman, gaz o'rnatilmagan mana, mashina benzinda yurgan, hurmatli obunachilar. Xo'p. 4200 dan tezroq yurishga berasizlar. Xo'p, telefon nomeringizni aytasizmi, oke? 90lik. 902 84 60ga mashina o'rniga telefon qilib, bemalol narxini kelishaverasizlar. Mana navbatdagi damasimiz, oke, yilini nechchi buni? 12. 2012-yil ishlab chiqarilgan mashinaning narxini qancha aytasiz? 6. 6000 aytasizlar, kam bora 6000 ga. Baho qilishdim buni. Qancha qilishdi? 55. 55 ga bermadingiz. Ustiga yurganiga berasiz. Ustiga yurganiga berishadi. Xo'p, mashinaning kraskasi qanaqa oke buni? Bitta petnosi bor. Bitta petnosi bor ha, mana bu. Osha narik tarafdami? Mana mana bu yerda petnosi bor ekan, i yana qayerda bor? Angjotda ozini petnosi bor dedilar. Xo'p. Mana bu yerda ekan, uzr. Mana shu yerda petnosi bor ekan, hurmatli obunachilar. Xo'p, mashinani mana mashinani ichki saloqlarini ko'rib turibsizlar, magnitofonlar o'rnatilgan ha mashinaga. Probeg qancha oke bunda? 186. 186 ming yurgan ha? 186 ming yurgan, lekin unaqa motorlarda ovoz yo'q ha oke buni? Cho'tki hammasi. Motorlarda hech qanaqa ovoz yo'q, ruchnoylar ishlaydi, ko'rib turibsizlar. Xo'p. Mana Lenovo qilingan mashinani mana poliklari hammasi bor. Mashina pul topgan mashina mana. O'zingiz zakaz qilganingiz uchun pul toparlardan bo'lsangiz, sondaganingiz uchun mana pul topar demas narxlari ko'rib turibsizlar. Mana motorlar ko'rib turibsizlar. Lekin sastanasi normal holatda mashinani. Xo'p, mana temir gaz o'rnatilgan. 65 talik balonlar bor mashinada. Mana mashinani sastanasida ko'rib turibsizlar. Mana ekan, polisda ko'rinishi. Xo'p, telefon nomeringizni aytavering, birar. 99lik. 99lik. 865. 865. 80. 80. 47. 47 da. Telefon qilib bemalol zakaz qilaverasizlar. Kelishaverasizlar.